Bugun kelgan manzilimiz Tokzor mahalla bo'ladi, Zangiota tumani. O'rikzordan o'tganingizdan keyin o'ng tarafingizda kattagina kollej bor. O'sha kollejning orqa tarafiga tushganingizda легендарный Tokzor mahalla, 500 metr oraliq masofaga kirganingizda Hasan akam va Husan akamga 1.7 sotixdan ikkita tushgan коробка holatdagi uyimiz bor. Talab va takliflarga binoan narxini boshida aytamiz. 115 ming dollar стартовый baholadik. Endi sizlar bilan xonadonni планировка sini tushuntirib o'tamiz. Bismillah. Xonadonga kirishimiz bilan xonadon shu ko'rinishda bo'ladi. Endi darvozaxonamizga bitta avtomatik darvoza qo'yasiz. Bu yoqda bitta калитка ga joy tashlab ketilgan. Tashqari tarafda bitta hojatxonaga ham joyimiz bor. Xona birinchi qavatga kiradigan bo'lsa, bitta hol kutib oladi sizlarni. Uni o'ng tarafida ayollarimiz uchun sevimli oshxonaga nazaringlar tushadi. Birinchi qavatimizda bitta общий санузел, yonida kattagina zalimiz bor, yonida ota-onalar yotoqxonasi. Podvalga nazar soladigan bo'lsa, podvalimiz 70 kvadratdan iborat 3 ta xonaga bo'lib qo'yilgan. Sizlar bilan ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan, ikkinchi qavatda chiqishimiz bilan bitta kattagina hol, u yerda o'tirib bemalol suhbat qurish imkoniyatiga egasizlar. Uni yonida o'g'il bolalar yotoqxonasi, qiz bolalar yotoqxonasi, bitta общий санузел ga ko'zinglar tushadi. Yana ota-onalar yotoqxonasi o'zini санузел i bilan birga. Xonadonimiz 1.7 sotixga joylashgan bo'ldi. Kvadraturasi 210 kvadratga joylashgan bo'ldi. Xonalarning soni 5 ta, санузел lari 4. Narxi 115 ming dollar стартовый baholadik. Egalar raqamini qoldirib qo'yamiz. Mehnatga bitta baho berib, laykka bosib ketasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammamizga shunaqa xonadon nasib qilsin.